Assalomu alaykum. Partiya faoliyatiga oid top xabarlar bilan tanishtiramiz. Avval xabar berganimizdek, O'zbekiston siyosiy kengashi ijroiya qo'mitasida deputatlar partiya xodimlaridan tarkib topgan konstitutsiyaviy islohotlarga ko'maklashuvchi alohida ishchi guruhlar tashkil etilgan edi. Bugun mazkur ishchi guruhlar qizg'in faoliyat olib bormoqda. Respublikamizning barcha hududlaridan konstitutsiyaga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish borasida takliflar kelib tushmoqda. Bugünkü günde Özbekistan Liberal Demokratik Partiyası siyasi kengash ijroiya qo'mitasi tomonidan Özbekistan Respublikası konstitutsiyasini takomillashtirish isloh qilish bo'yicha 9 ta asosiy ve 3 ta muvofiqlashtiruvchi ishchi guruhlar tuzilgan. Mazkur ishchi guruhlar tomonidan bugünkü günge kadar joylarda, hududlarda shu konstitutsiyani isloh qilish va targ'ib qilishga qaratilgan 250 dan ortiq tadbirlar o'tkazildi ve o'tkazilgan tadbirlarda 11 mingdan ziyod ishtirokchilar qamrab olindi. Hamda ushbu ishtirokchilar tomonidan Konstitutsiyamizni takomillashtirish bo'yicha 250 dan ortiq takliflar yig'ildi. Bildirilgan takliflarni ishchi guruhlar tomonidan umumlashtirib, Konstitutsion komissiyaga taqdim etib borilmoqda. Mazkur tadbirlar va ishlar kelgusi haftalarda ham joylarda partiyamiz ishchi guruhlari tomonidan davom ettiriladi. Joriy yilgi davlat dasturining umumbashariy muammolarga milliy manfaatlardan kelib chiqqan holda yechim topish yo'nalishi, ya'ni 79-chi va 88-chi maqsadlarni ijrosini ta'minlash borasida hududlarda amaliy ishlar olib borilmoqda. Xususan, kuni kecha Yashnobod tumanidagi ekologik muammolarni hal qilish borasida partiya faollari tomonidan o'rganishlar olib borildi. Mana bu zilol suv ko'p qavatli uylarga zarar yetkazmaslik uchun qazilgan yer osti quduqlaridan chiqayotgan sizot suvlar hisoblanadi. Yashnobod tumani Mohinur mahallasidagi mazkur yer osti quduqlarining suvlari har yili bahor oylarida ariqlarga chiqarib yuboriladi. Ushbu suvni besamar oqib ketayotgandan tashvishda bo'lgan mahalla ahli hududdagi o'simliklarni sug'orishga yo'naltirishda ko'mak so'rab, o'zida deputatlarga murojaat qilishdi. Mahallada ilgari shu hali nima deydi, irrigatsiya kommunikatsiya latok deymiz, latokda tashkil qilingan, daraxtlar ekilgan. Mana hozirgi kunga kelib bu latoklar yopilib ketdi. 1000 gektar yaqin hosillik, nima dekorativ daraxtlar ekkanmiz. Ko'pchilik quruyapti. Sababi suv ta'minoti kam. Endi bu suv sal isrof bo'yotgan tomoni latok tugagandan keyin oxiriga galantereya deymiz, galantereyadan o'ng tomon chap tomonga ketadi. Uje nima deydi, harakatlanish tartibi to'xtaydi. Suv bo'ldi, yer tagiga tortib ketilyapti. Buni hech kim toplamayapti. Foyda yo'q. Endi mutasaddi rahbarlarda iltimos qilardikki, mana shu qop ketgan, yopilib ketgan irrigatsiya kanali latoklarni bir yordam qilsa, mana shu mahallani yana ko'kalamzorlashtirib, chiroyli qilishga va'da qilamiz shu. Partiya faollari va ishchi guruh vakillari mahalladagi ariqlar tizimini ko'zdan kechirdilar. Aytib o'tilgandek, irrigatsiya tizimlari yopilib ketgan. Mahalla atrofiga ekilgan daraxtlarning katta qismi qurib bo'lgan. Aholi ekinlarga achingandan ichimlik suvi bilan sug'organi uchun yaxshigina jarimalar to'lashga ham majbur bo'lgan. Shu kuni Mohinur mahallasida ushbu muammolarga yechim izlab deputatlar va tumanning boshqa mahalla raislari bilan uchrashuv tashkil etildi. Uchrashuvda ma'lum bo'ldiki, irrigatsiya tizimlarini yopilib ketishi bilan bog'liq muammolar boshqa mahallalarda ham mavjud. Ishchi guruh a'zosi tuman kengashi deputati masalani o'z nazoratiga olib, tegishli tashkilotlarga deputatlik so'rovi chiqaradigan bo'ldi. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Bektemir tumanida tuman hokimligi, O'zbek deputatlik guruhi vakillari hamda tumandagi homiy tadbirkorlar tashabbusi bilan kam ta'minlangan 50 nafar oila farzandlariga sunnat to'ylari o'tkazildi. Yurtimiz bolalari yangilanayotgan O'zbekistonning baxtiyor farzandlaridir. Chunki ularning barcha huquq va erkinliklarini kafolati mavjud bo'lib, har bir bolaga davlat tomonidan alohida g'amxo'rlik va e'tibor ko'rsatilmoqda. Mazkur e'tiborning namunasi Bektemir tumanida kam ta'minlangan oilalarning 50 nafar farzandlariga o'tkazilgan sunnat to'ylari misolida ham ko'rish mumkin. Tumanimizda istiqomat qilayotgan ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlari, otasiz o'sayotgan farzandlar hamda chin yetim bolalar uchun 50 ta sunnat to'yi tashkil etildi. Bundan maqsad bolajonlarimiz oz bo'lsa-da ko'nglini ko'tarish, hayotiga quvonch baxsh etish hamda hayotdan, yurtimizdan rozi bo'lib yashashini ta'minlash. To'yga to'yona bilan deganlardek to'y bolalariga homiylarning esdalik sovg'alari ulashildi. Hokimimiz, kent deputatlari tashkiloti bilan mana bugun sunnat to'yi bo'yapti. Bolajonlarimiz hammasi xursand. Biz onalar ham xursandmiz. Bugun unutilmas kun bo'lib qoladi.
o'z minnatdorchiligimni Mirishkor mahallasi butun Bektemir tumani nomidan katta minnatdorchilik bildirib qolaman. Katta rahmat. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni ehtiyot qiling. Kelasi haftada yangi va yaxshi xabarlar bilan ko'rishguncha.